Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar. Chorva ishqibozlari, mana shunday yosh buqa ishqibozlari akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sara qishlog'idan shu buqalarni оптом olib kelib arzon tarqatayotgan Oybekjon akamizni mol fermaga kelganmiz. Bu yerda sotiladigan mana shunday 12 bosh buqalarni yosh variantlardan kelgan. Bular haqida to'liq ma'lumot Oybekjon akamiz o'zlari berishga harakat qilaman. Bitta videoga bitta laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Unda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Oybekjon aka, zo'rmisiz, charchamay. Yaxshimi? Olib kelib oldingizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Sog'liqlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xudo xohlasa, Bir videosini bittasi chiroyli qilib olib bering. Arzon qilib beraman. Xudo xohlasa yoshroq variantlardan kelibdi bu safarga. Yoshroq, puli arzonroq variantlardan. Xo'p, xudo xohlasa, bo'lmasam mana shu yerdan boshlayveramizmi? Ha, narxini mana shu tomondan boshlab ketaveramiz. Оптом ga aytaveramiz, a? Оптом ga ham aytaveramiz. Oltitasini bir aytay, qolganini отдельно aytay. Ha, oltitasini bitta, qolgani отдельно aytilaveradi. 108 bo'yi mana buni. 108. Bir. Mana ko'rsan, hammasini bitta bitta ko'rsataveraylik. Akalar, Hop, mana ikki. ikkinchisi. Ikkovsi par ekan bir-biriga. Mana uchinchisi mana. Uchinchisi. Bu ham yaxshi narsa, bo'ladigan narsa. Oyoq qo'llari baquvvat variantlardan ekan emas. Boqsangiz bo'ladigan variantlardan. Necha buni bo'ylari ikkovsini, mana shu ikkovsini? Bo'yini hozir O'lchab ham qo'ying. o'lchadan qo'yamiz. Shunday qilib mana 1.5 ekan. 1.5. 1.8 uni ikkovi. Bu ikkovsi 1.8. Bunisi 1.5. Hop, Bunisini ham ko'rsataylik mana. Qashqa variantdan ekan. Oyoq qo'llari baquvvat bo'ladi ham. 1.8dan 1 metrga qilaylikmi mana? 1 metrdan 1.8 gacha chiqaverar ekan. Mana bu 1 metr. Bu 1 metr ekan. Mana hozir shura. Narigisi kattasi 1.8. Taxmin qilib, Yo'q, mana bu 1 metrdan ora 1 plus. Ha, 1 plus, bu 1. 1.5dan, ikkovi 1.8dan. Ikkovi 1.8dan. Hop, oltitani bitta narx aytamiz. Qo'yug'isi yo'qqa. Qo'yug'isi yo'qqa оптом ga ketaveradi. 12,5ga telefon qilsa, ozgina xayrli qilib beraman. Erini qilib berasiz. Xayrli qilib beraman. Tanlab olish qanaqa bo'ladi aka? Tanlab olish 12,5ga tanlab olish urasi. Kattadan ham, kichkinadan ham. Оптом narxda ketaveradi. Оптом narxda beraveraman. Оптом narxda ketaveradi. Оптом ga kami bor. Оптом akami bor? Оптом ga kami bor. Tanlab olishga 12,5dan olishaversin. 12,5dan olishaveradi. Oltitasini Jeydi. Xudo xohlasa hammasi bir xil ekan. Bo'lmasam bu oltitasiga o'taveramiz. Endi bu Yoshroq variantlardan so'rang akalarimizga. Dalaga oltitasini olib, haydaymanik akalarimizga ham ketaverar ekan, tavsiya qilaman. To'rttasini bir, ikkitasini bir aytaylik. To'rttasini bir, ikkitasini bir ketaveradi. Uni ko'rsatib oldim mana. Bitta bitta mana. Bu ham bo'ladigan narsa. Bu ham bo'ladigan narsa, oyoqlari baquvvat ekan. Ingichka mollardan emas ekan. Bo'ylari o'lchasak endi примерный taxmin qilib 98ga 1 ekan. 98 ga 1. Bunisi 98. Bitta bitta. 1 plus minus ekan, tag'i bag'da ekan 1 metr. Ko'rsataylik, narxini aytaman mana. Mana ular bitta bittaga ketaveradi. Aytaman mana. Bu olasidan ikkinchisi 1, 2. Mana uchinchisi. 3, 4. Qashqa variantdan ekan bular. Mana bu to'rtinchisi. To'rtinchisi. To'rttaga narx qanaqa bo'ladi aka endi? To'rtga telefon qilsin, 11 million so'mdan telefon qilsin, to'rtini beraman. 1, 2, 3, 4. Hop, to'rttasini olsa 11 milliondan kam bor. Telefon qilishadi, o'tib beraman. Tanlab olsa 11 milliondan ketaveradi. 11 milliondan tanlab olishi bo'lsa, xohlagan to'rtidan. Endi to'rttasi доставка si qancha bo'ladi aka? Vodiy bo'ylab bor. Vodiy bo'ylab to'rttaga bor. Endi mana bu ikkovini. Mana bitta Ikkovi bitta yoshroq. ko'rsataylik. Buni Mana bitta bitta ko'rsataman, ko'rsataylik. Esto variantni. Bo'ladigan narsa. Ikkovi ham bo'ladigan yoshroq variantlardan ekan. Mana Hop. endi bunisi. Bu sementalga gibridga o'xshaydi Mana shu hozir. narsa. Hop. Bo'yi necha chiqdi? Bo'yi 95 ga oshaveradi. 93 ekan. 93. 93. 93. 93 ga olishaveradi. 93 ga olishaveradi. Bir qator telefon qilsa o'lchab chiroyli qilib tashlab berasiz Telegramdan, ha? Ha, bu ikkovini 10 million so'mdan olishsin. Ikkoviga 10 milliondan. Ha, ikkoviga 10 million so'mdan olishsin, telefon qilsin. 10 million Ikkovi ham so'mdan bo'ladigan narsa. Ikkovi ham bo'ladigan narsa. Aka, endi misol uchun hammasini 12 tasini olaman deganlarimiz bo'ladi. Hammasini olaman deyishsa, qo'y qo'ysa katta yo kichkina ketadi desa qanchadan qilib berasiz? Оптом narxga. 11 million 300 dan olishsin. 11 million 300. Bu ham ketadi, narigi boshi ham ketadi. Boshi ham, bu ham ketaveradi. 12 tasi hammasi. 11 million 300 dan olishaveradi. 12 tasi hammasini olgan, O'zbekiston bo'yicha доставка si qilib berasiz. Доставка si bor. 12 tani hammasini olsangiz, akalar, O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab доставка si bor. Vodiydan tashqarida bitta olishsa ham bor, kelishilgan holda. Kelishgan holatda yetkazib beraverasiz. Ha, vodiy bo'ylab bitta olishsa ham bor. Bitta olsa ham ketilaveradi. Vodiydan tashqarida kelishilgan holda. Kelishgan holatda ketaveradi. Akalar, aloqaga chiqaversa, inshaalloh, buqalar hammasi bo'ladigan variantlardir. Tezda shoshilib aloqaga chiqaversa. Manzilimiz, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, Sariq qishlog'i turibdi. Qiziqqanlar bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaversin.